Ochiq ko'zlari, yuzlari, peshonasida ozgina sochlari. Oyjonisi bilan buvisi ko'rib rosa ko'zlari quvondi. Harakatlari. Videolarni tashlab berdik. Adasi Misrdalar, ularga jo'natadilar. Bolajonimiz o'zi ham Misrda katta bo'lgan bola ekan. Endi tug'ish uchun kelganlar. Вот, mana. Shunaqangi 3D'da ko'rgilari kelyapti. Buvisi bilan tillarini chiqarishni. Oyisini. Lekin adasi yo'q degan ekanlar. O'shaning uchun buvijonisi ko'ring dedilar. Mana 3D'miz. Oyjonisi qo'ying, oyjoni ushadilar dedilar. Сразу to'xtatdik keyin 3D'ni.